shaxsiy brendni biznesni rivojlanishiga ta'sir etadigan ahamiyat haqida gaplashamiz. Ismim Ibrohim Gulyamov, biznes konsultantman. Tadbirkorlarni tizimli biznes yuritishiga yordam beramiz. Bugun aynan shaxsiy brend haqida gaplashamiz. Umuman olganda hozirda juda ham ko'p tilga olinayotgan mavzulardan biri shaxsiy brendni rivojlantirish. Xo'p, uni qanday qilamiz? Nima uchun shuncha paytgacha biz shaxsiy brendga e'tibor qaratmadik degan savol. Men buni o'rganib chiqish jarayonida shuni bildimki, biz O'rta Osiyo yoki aytaylik SNG davlatlari o'sha SSRning ta'sirida qolganmiz. SSRda planovoy ekonomika degan demak bir tushuncha bo'lgan, rejali iqtisodiyot degan demak bir tushuncha bo'lgan. Bunda SSRning o'zi mahsulotlarni yetishtirib chiqaradi va xohlagan joyga demak o'sha mahsulotlarni ta'minlaydi. Va hech qanday tadbirkorlar yo'q, davlatning o'zi ham tadbirkor ham boshqaruvchi. Va bu jarayonda marketing yoki aytaylik shaxsiy brend degan narsalar bo'lmagan. Rivojlanmagan, sababi mahsulotni o'zi davlat ishlab chiqaradi, o'zi kerakli joyga mahsulotlarni ta'minlaydi. Endi SSR qulagandan keyin tadbirkorlikka yo'l ochildi. Har kim o'zini demak faoliyatlarini amalga oshirishni boshladi, nimadir olib sotishni boshladi. Shu jarayonda 90-yillarni agar oladigan bo'lsak, mahsulotlar nima olib kelishni boshladingizmi? Mahsulotlaringiz demak sotilishni boshladi. Lekin shu bilan birgalikda SSRning ta'siri bizga ta'sir qila oldi. Ya'ni SSR qulagan bo'lishiga qaramasdan o'sha tadbirkorlarga negativ qarashlar, yomon ko'z bilan qarashlar bu saqlanib qoldi. Sababi SSRda ishlagan odamlarni demak ta'siri. Oradan yillar o'tish jarayonida tadbirkorlar baribir o'zlarini yashirishga harakat qilishdi. Sababi o'zini ko'rsata oladigan bo'lsa, o'zini faoliyatini ochadigan bo'lsa, demak qandaydir xavf, qandaydir qo'rquvlar ularni biznesni panapasxanda o'zini ko'rsatmagan holda faoliyat yuritishga olib keldi. Va mana oxirgi yillarda demak tadbirkorlikka erkinlik berilgandan keyin, rivojlanish bir boshqacha bir bosqichga chiqqandan keyin, tadbirkorlarning soni ko'paygandan keyin, raqobat juda ham bir ko'paygandan keyin hamma bizneslar deyarli bir xil bo'lib qoldi. Uskunangiz, sizdagi bor bo'lgan uskunani sizning raqobatchingiz ham xuddi shunaqa uskunani Turkiyadan, Xitoydan, Germaniyadan olib kelib o'rnatyapti. Va qisqa vaqt ichida mutaxassislar ham olib kelib o'rgatyapti. Siz 10 yillar davomida yig'gan, demak, sifatu natijaga chiqqan bo'lsangiz, ular 3 yilda xuddi shu sifatu xuddi shu natijalarga chiqishga erishyapti. Sababi bozorlar ochildi. Demak, xuddi demak siz qilayotgan ishni qisqa vaqt ichida ular ham qilishyapti. Va mana shu jarayonda shaxsiy brendni rivojlantirish o'rtaga chiqyapti. Ya'ni deyarli mahsulotlar bir xil bir bo'lgan bir paytda, uskunalar, ishchilar, bozor bir xil bir bo'lgan bir paytda korxonalar endi shaxsiy brendlarini rivojlantirish orqali boshqalardan afzallik, ustunlik taraflarini ko'rsatishyapti. Sababi insonlarda shunday bir narsa borki, odamlar odamlar bilan muloqot qilishni, odamlarni bilan suhbat qilishni yaxshi ko'rishadi. Va shaxsiy brendni rivojlantirish esa aynan biznes egasi o'zini biznesini ortida u borligini, o'zini dunyo qarashlarini, o'zini qadriyatlarini, o'zini falsafasini, o'zini biznesini o'zini falsafasini shaxsiy brendini rivojlantirish orqali taqdim etadi, ko'rsatadi. Va kimki o'sha shaxsiy brendini rivojlantirayotgan odamga ishonsa, uni qadriyatlariga, uni qadriyatlari to'g'ri keladigan bo'lsa, uni bizneslariga ham yaxshi munosabatda bo'lishiga olib kelar ekan. Shunday ekan, demak, biznes egalari shaxsiy brendlarni rivojlantirish ustida aynan hozir qadamlarni qo'yishlari kerak bo'ladi. Endi shaxsiy brendni rivojlantirishda qanday qadamlar qo'yish tavsiya qilinadi? Birinchi qadam maqsadli auditoriyangizni tanlash kerak. Siz qandaydir yo'nalishda siz ekspertsiz, professionalsiz. Misol deylik, mebel ishlab chiqarish bo'lsin, shirinlik ishlab chiqarish bo'lsin, yoki aytaylik, qandaydir o'quv markazi bo'lsin, universitet bo'lsin, yoki qandaydir boshqa bir yo'nalish bo'lsin, siz o'zingizni yo'nalishingiz bo'yicha qandaydir mutaxassislikka egasiz. Birinchi o'rinda, demak, shaxsiy brendingizni rivojlantirmoqchimisiz? Siz shuni tushunishingiz kerakki,
shaxsiy brendni rivojlantirish ortida juda ko'p odamlarga foyda tegishi mumkin. Va shu bilan birgalikda agar noto'g'ri, nojo'ya harakatlar bo'ladigan bo'lsa, juda ko'pchilik odamlarga zarar berishingiz mumkin. Bu mas'uliyatni, demak, anglagan holda shaxsiy brendni rivojlantirishga qadam qo'ysangiz bo'ladi. Demak, mas'uliyatni his qilgan holda, mas'uliyat. İkinci qadam maqsadli auditoriyani tanlash. Siz kimga faoliyat yuritmoqchisiz, kimga qiziq bo'lishingiz mumkin? Bor bo'lgan tajriba yu yig'gan yillar davomida yig'gan opitingizni kimlarga, kimlar bilan ulashmoqchisiz? Maqsadli auditoriyani tanlashimiz kerak bo'ladi. Maqsadli auditoriya. Masalan, siz klinikangiz bor, siz klinikani asoschisisiz. Yillar davomida shu klinikani ochgansiz. Siz mas'uliyatni his qildingizki, o'zingizdan keyinga bunday ma'lumotlarni, buncha tajribani qoldirish imkoni borsizda va maqsadli auditoriyani tanlaysiz. Bo'lishi mumkin maqsadli auditoriya aynan sizni yo'nalishingizda klinika ochmoqchi bo'lganlar yoki shu yo'nalishda, meditsina yo'nalishida qandaydir faoliyatni yo'lga qo'ymoqchi bo'lgan odamlar bo'lishi mumkin. Bu qandaydir tibbiyot markazlarida, tibbiyot oliy o'quv yurtlarida o'qiyotganlar bo'lishi mumkin. Demak, auditoriyangizni tanlashingiz mumkin. Yoki aytaylik, aynan shu yo'nalishda biznes qilmoqchi bo'lganlar bo'lishi mumkin. Maqsadli auditoriyani tanladik. Keyingisi, maqsadli auditoriyani tanlagandan keyin qanday kanallar orqali siz maqsadli auditoriyangizga ta'sir o'tkazishingiz mumkin. Demak, kanallarni ajratib olishimiz kerak bo'ladi. Kanallarni tanlab olishimiz kerak bo'ladi. Demak, hozirda bizda kanallardan O'zbekiston bozorida yaxshi natija berayotgan bu demak, Instagram, YouTube, Telegram, TikTok sal kuchsizlangan, Facebook. Demak, maqsadli auditoriyangizni yoshi ularni parametrlarini tanlagan holda siz qaysi platformada demak aktiv faoliyat yuritishingizni demak tanlashingiz mumkin bo'ladi. Bu bo'lishi mumkin YouTube, Telegram, Facebook, Instagram va hokazo bo'lishi mumkin. TikTok endi auditoriya sal pastroq auditoriyaga mo'ljallangan. Demak, platformani tanlaganingizdan keyin sizda 4-chi o'zingizni upakovka qilishingiz kerak bo'ladi. Upakovka. Upakovka deganda har tomonlama bu fotosessiyalarni ham hisobga olishimiz mumkin. Bu sahifalaringizni yaratish u uni chiroyli qilib bezatish bo'lishi mumkin. Umuman olganda upakovkangizni amalga oshirishingiz va 4-5-chisi bu strategiyangiz. Ya'ni maqsadli auditoriyangizga ma'lumotlarni yetkazish strategiyangizni demak o'ylab chiqishingiz kerak bo'ladi. Qanday qilib auditoriyangizga ma'lumotlarni yetkazasiz? Qanday qilib ularga ta'sir o'tkazasiz? Va sizni boshqalardan ajralib turadigan tomoningiz nima deb bo'ladi? Aytgancha mana shu maqsadli auditoriyani tanlash jarayonida hisobga olishimiz kerak bo'ladi. Shu maqsadli auditoriyaga ishlayotganlar bormi bozorda? Kimlar ular? Agar bizni bozorlarimizda bo'lmasa, demak, chet el bozorlarini ko'rib chiqishimiz kerak. Bizga yaqin bo'lgan Rossiya, demak, bozorlarini o'rganib chiqishimiz kerak. Shunday faoliyat yuritayotganlar bormi? G'ildirakni qaytadan ixtiro qilmagan holda bor bo'lgan, demak, variantlarni ko'rib chiqish kerak bo'ladi. Ular qanday strategiyalarni qo'llashyapti? Qanday auditoriya bilan ishlashyapti? Qanday platformalarni ishlatishyapti? Qanday, demak, murojaatlar qilishyapti? O'sha asosda, demak, strategiya tanlaganimizdan keyin biz platformalarda qanday qilib, demak, chiqishlar qilamiz? Qanday qilib o'zimizni tanishtiramiz? Qanday qilib o'zimizni PR qilamiz? Demak, keyingisi biz o'zimizni kontent strategiyamizni, kontent planimizni ko'rib chiqamiz. Bunda qaysidir joyda biz intervyular qilishimiz mumkin. Qaysidir joyda o'zimizni temamizga, auditoriyamizga qiziq bo'ladigan mavzularda
demak YouTube'da, Instagram'da çıkışlar kılışımız mümkün. Qaysidir joyda kısa demak videolar bilan ulaşımız mümkün bo'ladi. Qaysidir joyda aytaylik chuqurroq mavzularni yoritishimizga olib kelishi mümkün. Demak bunu planını amalga oshiramiz. Şu tarzda şu temada yakın bo'lgan auditoriyalar bilan bizni auditoriyamizga ta'sir o'tkazishi mümkün bo'lgan yoki hozirda auditoriyamizni egallab turgan boshqa mutaxassislar bilan kolaboratsiya qilishimiz mümkün, hamkorlikda faoliyat olib borishimiz mümkün, hamkorlikda qandaydir mavzularni birgalikda yoritishimiz mümkün. Bu asosida demak ularni auditoriyasi ham bizni auditoriya bilan bizni kontentlarimiz bilan demak tanishishiga olib keladi. Demak birinchi qadamlarni qo'yish uchun demak sizga 6 ta qadam birma-bir demak qadamlar asosida demak harakatlanishingiz mümkün bo'ladi. Ushbu videoni pastida fikrlaringizni kommentariyada qoldiringlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha